Özümüz Müslümanlar, yordam tarihi katı insan kadar çok fotoğraf geliyordu. Şu yerde kurs var, Türkiye'ye kadar geldi. Çok iyi. Yağmur yağıp durdu, her bir saat yağmur yağmur. Bula, Assalomu alaykum. Avvalambor yurtboshimizga assalomu alaykum va o'zimizda yurtimizdagi ota-onalar, hamma yurtimizdagi vatandoshlarimizga. Mana biz bugun hamma joyda palatkasini buzib, o'zimizning yurtdoshlarimiz hammamiz ko'chada qoldik. Mana aka, yurtboshimizga iltimos, ota-onalar, o'zimizni yurtdoshlar, yetkazsalaringiz. Biz ko'chada qoldik. Pul yo'q, boshqa yo'q, choy yo'q, non yo'q, yotadigan joyi o'zi yo'q. Ko'chada qolib ketdik. Iltimos sizlarga, hammani ham farzandi bor, otasi bor, onasi bor. Yurtimizga qaytkimiz keladi. Iltimos sizlarga, yetkazingizlar. Rahmat. Mana hamma ko'chada qoldi. Hamma O'zbekiston fuqarosi. Shu avtobusdan qolib ketganlar hamma barchasi. Mana bugun 24-may. Hamma ko'chada. Palatkalarni yig'ishtirib olib qo'ydilar mana. Palatkalar yo'q. 24-may mana. Ayollar ham bor. Erimin ayollar, qo'llari singan bolalar. Og'ir ahvolda yosh kattalar, qariyalar ham bor. Yordam qilishlaringizni kutamiz.